Dasturimiz devam etadi. Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan go'sht mahsulotlarining tashish bilan bog'liq qonunbuzarligiga chek qo'yildi. Iste'mol uchun yaroqsiz ushbu qariyb yarim tonna go'sht yoqib yo'q qilindi. Jizzax viloyati ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati, jamoat tartibini saqlash boshqarmasi karantin guruhi xodimlari tomonidan aholiga sifatli go'sht va qishloq xo'jaligi mahsulotlari yetkazilib berilishi jarayonida qonunbuzarliklarning oldini olish choralari ko'rilmoqda. Soha xodimlarining zirakligi natijasida go'sht tashish bilan bog'liq yana bir qonunbuzarlikka chek qo'yildi. Sangzor 15 yo'l patrul xizmati maskanida ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan Lacetti avtomobili to'xtatildi. Qashqadaryo Toshkent yo'nalishida harakatlanayotgan shubha avtomashinani tekshirish chog'ida yukxonada 498 kg chorva mollari go'shti borligi aniqlandi. Qashqadaryo viloyati Koson tumani Uzunquduq qishlog'ida yashovchi haydovchi go'sht mahsulotlariga oid hech qanday hujjat taqdim eta olmadi. Shu sababdan tegishli tartibda hujjatlar rasmiylashtirilib, go'sht mahsulotlari vaqtincha nusxonaga joylashtirildi. Laboratoriya tekshiruvlari natijasiga ko'ra go'sht iste'molga yaroqsizligi ma'lum bo'ldi. Bundan so'ng qariyb yarim tonnaga yaqin chorva mollari go'shti yoqib yo'q qilindi. Bir so'z bilan aytganda Jizzax viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan aholini sifatli oziq-ovqat mahsulotlari bilan ta'minlashda ularni tashish va saqlash chog'ida sanitariya qoidalariga rioya etilishi nazorat qilinib, qonunbuzarliklarga chek qo'yilyapti.